15 million so'mga bo'lgan ishimizni ko'rib qo'yasizlar. Usta haqi, material, hamma yo'q ichida 15 million. Qarang, mana qanchalik ishni berganmiz. Qorimiz uzunligi 8,5 metr. To'sinimiz uzunligi 9 metr. Aziz do'stlar, 9 metrga butun to'sin qilganmiz. Ko'rib qo'yasizlar, qalin materiallarda. Ustol, qori, taglari, baryerlariga hammasi полный lazer materiallarda, lazer fasonda bo'lgan. Bu summani ichiga materiali, yo'l kirasi, usta haqi, hamma yo'q ichida, mana kelib o'rnashiga davom mana shu pulni ichida. Hoji aka mana o'zi ko'rib qabul qilib oldi. Manzilimiz Andijon viloyati, Jalaquduq tumaniga bo'ldi. Hoji aka, qalay, xizmatlarimizdan Xizmatlar mamnunmisiz? yaxshi. Rahmat. Xizmatinglarga rozi bo'linglar. Rahmat. Iloyim yaxshi kunlaringni nasib qilsin. Ishinglarda omadinglarni berib, doim umringlarga, rizqinglarga baraka bersin. Doimo ishinglar oldi bo'lib yuraversin. Alloh akbar, aytganingiz kelsin. Shunga o'xshagan videolar o'tkazib yubormaslik uchun Lochin Metalga albatta obuna bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Rahmat katta.